Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Bizda sotiladigan texnikalarni birin-ketin tanishib o'tishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying. Kommentariyaga o'z fikringizni qoldirishingiz mumkin. Kerakli texnikalarni kommentariyaga yozsangiz, qo'ldan kelguncha topib berishga harakat qilamiz. Bizda sotiladigan texnikalar navbati bilan tanishib o'tamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan mini traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 2020-yil ishlab chiqarilgan, hech qanday xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Korobka motorlari joyida, chizilpulik sabzi kartoshkasi bor deb aytib o'tishgan. Bu texnikamizni narxini 12 ming dollar ozmas kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Farg'ona viloyatida ekan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 99lik 532 57 90, 91lik 659 57 90 raqamlarga telefon qilib, akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Video roligimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Ko'proq odam ko'rishligi uchun tarqatishingizni ham so'rab qolamiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan vagonimiz ham sotiladi. Ko'chma vagon, tayyor uy. Akalarimiz so'raganda obunachilarimiz buni ham sotamiz deb aytib o'tishgan. Bu vagonimizni manzilga keladigan bo'lsak, manzil Toshkent viloyatida ekan. Vagonimiz ichki holatlari ham normal holat deb aytib o'tishgan. Hozirda Toshkent viloyatida turibdi deb aytib o'tishgan. Narxini 1700 dollar ozmas kami bor kelishtirib beramiz deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 93lik 778 17 78 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumani. Mirishkor tuman Pomuq qishlog'idaman. Atrofda sotiladi aka. Akalar, bolalar 95% motor avtomobil moyi yemaydi. Traktorda kabina qismlari balon qismlari ikkita tilishkasi bilan 50 million deyapman kelishamiz akkumulyator yangi akkumulyator satr yangi hech qanday kamchiligi yo'q beharajat alışkın emin işe tamam. Bana tilişkeler. İkili tilişkeni bittası setkesi bu. Bittası da yok. Setkeler çıkılıp tamir talap işletse bolanı. Mehnatı var işletse bolar. Balonlar 40-50%. Bana kabine sastanası. Ağaç birinci bir fitke haşır. Bırakın ya. Navbatdagi sotiladigan texnikaga keladigan bo'lsak, mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani, motor korobka zadnimiz ochilmagan, bir qo'l haydalgan. Yiliga keladigan bo'lsak, 2016-yil ishlab chiqarilgan deb aytib o'tishgan, olish kerak, minish kerak, ishga tayyor, soz holatda hech qanaqa xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 130 milliondan ozmas kami bor deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarni saqlanib qilib, Telegram orqali gaplashishingiz mumkin. 7lik plus 7lik 911 940 plus 7lik 911
984-53-22 rakamlarını sahranet kılsanız Telegram bordu aytib o'tishgan. Bemalo Telegram orqali aloqaga chiqib akamiz bilan gaplashishingiz mumkin. Bu akamizda yana sotiladigan narsalari bor ekan, ularni ham sotaman, pul zarurligi uchun sotayapman, emasa ishlab turgan texnikalar hammasi deb aytib o'tishgan. Batafsil ma'lumotlari uchun bemalo ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Texnikamizning narxi 130 million so'm. Yana navbatdagi sotiladigan texnikasi mana bu pulik ham sotilar ekan. Bu pulikni ham Oqdaryoda yasatilgan shu traktor tortgan pulik deb aytib o'tishgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 10 million ozmas, kami bor deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Ker apparati ham bor ekan, bu ker apparatni ham sotamiz deb aytib o'tishgan. Ker apparat pashti yangi, 2 yil ishlagan. Pichoqlari ham yaxshi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 20 million bo'lishi deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib, yana qolgan ma'lumotlarni batafsil akamizdan o'zidan olishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Isuzu mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamizni ishlab chiqqan yili 2012-yil ishlab chiqarilgan. Kuba Zavodskoy 5 tonnalik deb aytib o'tishgan. Balon holatlari 50%. Probek 563 000 km deb aytib o'tishgan. Holati yaxshi. Kraska o'ng eshigida bor deb aytib o'tishgan. Yoqilg'i turib, gaz narxini 26 000 ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Manzil Andijon viloyati degan 94lik 602 62 40 99lik 804 62 40 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Akalar sotiladigan texnikalar bo'lsa, marhamat reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Har qanaqa turdagi sotiladigan texnikalar bo'lsa ham reklama qilib beraveramiz. Sotiladigan uy joy, mashina, traktor, KAMAZ, fura, har qanaqa turdagi mashinalaringiz, texnikalaringiz bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ 80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 2006-yil ishlab chiqarilgan, hamma joyi radnoy deb aytib o'tishgan. Ishlab turgan texnika hech qanday xarajati yo'q. Olish kerak, minish kerak, ishga tayyor, hamma joyi ishlaydi deb aytib o'tishgan. Bu texnikamizning narxini 35 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Qo'qonda ekan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamizdan olishingiz mumkin. 94lik 445 58 89 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, bemalol ekrandagi reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Mehnatimizni zoya bo'lmasligi uchun bir donadan like qo'ysa, bosib qo'ysangiz, sizdan xursand bo'lardik. Likega hech qachon pul olinmaydi. Like tekin. Kanalimiz rivoji uchun like kerak bo'ladi, faqatgina sizlardan iltimos, texnikalarni reklama qilmoqchi bo'lsangiz, marhamat ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Chevrolet Lacetti rusumli mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamiz ishlab chiqqan yili 2019-yil ishlab chiqarilgan, 3-pozitsiya, probek 52 000 km yurgan deb aytib o'tishgan. Narxini 15 100 dollar kami bor, kelishamiz deb aytib o'tishgan. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali deb aytib o'tishgan. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 90lik 908 01 01 99lik 483 07 01 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Video roliklarimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Do'stlaringizga ham ulashib qo'ysangiz xursand bo'lardik. Ko'pchiliklar 1 million bo'la olmaysan deyapti. O'zbekistonlik, Tojikistonlik, Qirg'izistonlik, Qozog'istonlik, Turkmenistonlik birodarlarim, jigarlarim, shu videoni ko'rayotgan bo'lsalaring, like, podpiskani bosib, kommentariyada qaysi davlatdan bo'lsalaring, Taddeshka deb yozib ketinglar jigarlarim. Boshqalar ham ko'rsin. Bizlar qancha ekanligimizni ko'rsatib qo'yaylik. Yolg'on yashirmaymiz. Konkretni like, podpiska bosinglar. Menga
ki. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube Avtoilonuz Olex'ga reklama qilib beramiz. Telegram kanalimiz ham bor. Telegram kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'ysangiz, texnikalaringizni sotishingiz va olishingiz mumkin. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Prispad bor apparatimiz sotiladi. Ishlab chiqqan yil 2014-yil, manzil Surxondaryo viloyati Sherobod tumanida ekan. Pris apparat ishlab turgan holatida deb aytib o'tishgan, narxini 50 million so'm ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Bemalol batafsil ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. 90920-46-77 raqamlariga telefon qilib, yana qolgan batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Akamiz o'zi bilan bog'lanib. Kanalimizni ko'p rivoji uchun bir donadan like bosib qo'ysangiz xursand bo'lardik. Sizdan hech narsa ketmaydi. Like tekin deb aytib o'tishadimiz. Kommentariyaga o'z izohingizni qoldirishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Yumizi traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyati Nurobod tumani degan. Texnikamizni qo'shimcha agrega otib, puligi ham bor, puligini ham qo'shib beramiz deb aytib o'tishgan. Ishlab turgan soz holatda texnikani hech qanday xarajati yo'q. Balonlar 60-70% daje undan ziyod deb aytib o'tishgan. Pulik holatlarini ham ko'rishingiz mumkin. Bu texnikamizni narxini 45 milliondan ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. 93lik 667-50-75 Rossiyski nomerlari 797-75-283-422 Mishka, pillikni zo'rni ko'r. Mana, to'ra qilasan. 30 metr. 30 santimetr. Navbatdagi sotiladigan narsamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan balonimiz ham sotiladi. Bu balonimizni manziliga keladigan bo'lsak, Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida ekan. Balonimizni narxini Camry pokrushkani o'zi sotiladi deb aytib o'tishgan. Narxini 4,5 million so'm ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 99lik 677-49-87 raqamlariga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan SAK svarka apparatimiz sotiladi. Bu svarka apparatimizning manzili Jizzax viloyati Baxmal tumani Hazorada ishlayapti deb aytib o'tishgan. Ishlatib beramiz. Pirsibi ham bor, balonlari o'rtacha. Traktorni vomiga ishlaydi. Narxini 12 million ozmoz kami bor, kelishtirib beramiz deb aytib o'tishgan. Bemalol batafsil ma'lumotni to'liq telefonda orqali olishingiz mumkin. 88lik 483-43-44 raqamlariga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizdan o'zidan olishingiz mumkin. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Kanalimiz rivoji uchun bir donadan like bossangiz xursand bo'lardik. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Har qanaqa sotiladigan texnika, maishiy texnikalar bo'lsa, reklama qilib beramiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Makka o'ra degan apparatimiz ham sotiladi. Nomi Kemper. Ishlab chiqqan yil 2006-yil ishlab chiqarilgan apparat ishlash holatlari o'ta a'lo darajada ishga tayyor soz holatda deb aytib o'tishgan. Bu apparatimizning manzili Surxondaryo viloyati Dinov tumani degan. Apparatimizning narxini 8500 dan ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Yana qolgan batafsil ma'lumotlarni bemalol ekrandagi raqamlardan olishingiz mumkin. 91lik 902-18-17 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Bu apparatimizni ishlab turgan jarayonlarni ham ko'rib o'tishingiz mumkin. Video rolik davomida marhamat tomosha qilishingiz mumkin.
Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ83 kolsal traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni zadnumas karobkalari o'ydar deb aytayotgan motor, qara motor qo'yilgan. Narxini 68 million deyapmiz, kelishtirib beramiz deb aytayotgan. Manzil Surxon Samarqand viloyati Loyish tumanida ekan. Bu texnikamizni narxini albatta 68 milliondan kami bor deb aytib o'tishgan. Batafsil ma'lumotlari uchun telefon raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. 93lik 134 64 00 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Video roligimiz kengroq tarqalishi uchun bir dona like bosib qo'ysangiz sizdan xursand bo'lardik. Albatta mehnatlarimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Kommentariyaga o'z izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan mototsiklimiz ham sotiladi. Nomi Planta 5 mototsikli. Ikkala baloni ham yangi qo'yilgan. Oldi super velika, motor ham zo'r, faqat minish kerak. Narxi 10 million ozmos kami bor. Manzil Qashqadaryo viloyati Nishon tumani 5-savxoz degan. Bemalol batafsil ma'lumoti uchun ekrandagi 93lik 008 12 17 raqami bilan bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan beton qoriydigan apparatimiz ham sotiladi. Bu apparatimizning manzili Samarqand viloyatida ekan. Ishtixon tumanida. Bu texnikamizni akamiz o'zimiz yasab chiqqanman deb aytib o'tishgan. Bemalol 20 xarajat olasiz, ishlatasiz deb aytib o'tishgan. Betonlarni lubbay turini qorib, uspet qilib beradi deb aytib o'tishgan. Ish jarayonini ham ko'rishingiz mumkin. Bu apparatimizning narxini 80 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Bodaydi yetindi kirpalari bor. Katta ustasi bor, zarim usta. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Lada Kalina yili 2008-yil ishlab chiqarilgan mashinamiz ham sotiladi. 176 000 km yurgan, rangi metallika, yoqilg'i benzin, gazda yuradi. Narxini 6250 ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Batafsil ma'lumot uchun ekrandagi 33lik 626 47 47 raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Manzil Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida deb aytib o'tishgan. Bemalol batafsil ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Isuzu mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamizni ishlab chiqqan yili 2017-yil ishlab chiqarilgan 22 kuba tent satorka balonlar 2-10 100% 4-80% probeg 295 000 holati ideal kraska toza mashinamiz yoqilg'i turi zavodskoy gaz deb aytib o'tishgan. Narxini 45 500 dollar ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Farg'ona viloyatida ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib albatta batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 91lik 154 60 83 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat reklama xizmati bilan bog'laning. Texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Barchaga assalomu alaykum. Men Javohir Turg'unboyev. Doimgidek texnika narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bugungi sotiladigan texnikalarimiz esa Lincoln Europa 7 va Class Markant Press podborchiklari narx navolari bilan tanishtirib chiqamiz. Hozir YouTube kanalimdasiz. YouTube kanalimda atigi bir dona like bosib qo'ysangiz, kanalimiz rivoji uchun eng katta hissa qo'shgan hisoblanasiz. Hozir boshdan oxirgacha obzor qilib beramiz va press podborchik va pluklarni uning narxnomasi bilan tanishtirib chiqamiz. Hozir Toshkent viloyati Yangiyo'lda biz.
plugimiz Lemken Europal 7 hisoblanadi. 4+1, ya'ni 5 korpusli plug. Kes Pumalarga 255-210 tali, masalan, New Holland 70-60 laga zo'r tushadigan plug hisoblanadi. Ya'ni boshqa traktorlarga ham ot kuchiga qarab tushuradi. Ya'ni bitta korpusini ham olib tashsangiz bo'ladi. 4+1 5 korpusli plug. Narxiga keladigan bo'lsak, 25,000 albatta kelishamiz deb o'tilmoqda. Mana shu quyidagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling do'stlar. Navbatdagi pulugimiz Lemken Opal 90, ya'ni 90 nima degani? 090 bu ramani yengilligi hisoblanadi. 2+1, ya'ni 90 ot kuchidan yuqori va 90 ot kuchiga ega bo'lgan traktorlarga juda ham zo'r tushadi, ya'ni ishlata oladi degani. Narxiga keladigan bo'lsak, 12,000 albatta kelishtirib beramiz deb o'tilmoqda. Manzil esa Toshkent viloyati Yangiyo'lda joylashgan. Marhamat, mana shu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, barcha ma'lumotini oling do'stlar. Navbatdagi plugimiz esa Lemken Europal 7 hisoblanadi. 3+1 to'r korpusli plug, ya'ni bitta korpusini olib tashlab ham ishlatsangiz bo'ladi. Bu plugimizni 150 ot kuchiga ega bo'lgan traktorlar ishlata oladi. Xo'sh, bu to'r korpusli plugimizning narxiga keladigan bo'lsak, 21,500, albatta kami bor, kelishtirib qilib beramiz deb o'tilmoqda. Marhamat, mana shu quyidagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling do'stlar. Navbatdagi plugimiz ham Lemken Europal 7 plug hisoblanadi. Bu plugimiz to'r korpusli plug, ya'ni bitta korpus ko'rsangiz 5 korpusli bo'ladi. Hozirgi holati esa to'r korpusli plug. Bu plugimizning narxiga keladigan bo'lsak, 20,000 albatta kelishamiz deb o'tilmoqda. Marhamat, ekrandagi raqamlarga bog'lanib, batafsil ma'lumotini oling do'stlar. Navbatdagi plugimiz ham Europal 7 model hisoblanadi. 4 korpusli plug. Bu plugimiz atvorlari taram-taramli, ya'ni yerni maydalab ham ketadi. Xolisiyla yopiq atvor ham qo'yib beramiz deb o'tilmoqda. Narxiga kelsak bo'ldi deb o'tilmoqda. Hozirgi narxi esa 19,000, albatta kami bor deb o'tilmoqda. Marhamat, ekrandagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling do'stlar. Navbatdagi plugimiz esa Lemken Europal 5 modeli ekan. 3+1, ya'ni 4 korpusli plug. Bu plugimiz holati juda ham ideal. Videoda ko'rsangiz bo'ladi. 85% yangidek deb o'tilmoqda. Germaniyadan kelgan pluglar. Bu plugimiz 140 ot kuchi, 150, 160 traktoriga qarab olasizlar. Europal 7 bilan bir xil bo'ylari ham, ramasi yengil rama hisoblanadi. Shuning uchun 140 ot kuchiga bo'lgan traktorlarga ham ketaveradi. Xo'sh, mana shu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, batafsil ma'lumotini oling do'stlar. Navbatdagi plugimiz ham Lemken Europal 5 model hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, 3+1, ya'ni 4 korpusli plug.
atvarlarini ko'rib turibsiz, pasti 75% ish beradigan. O'zim guvohi bo'lganimdek, o'zingizlar kelib ham ko'rsanglar bo'ladi. Bu plugimizning narxiga keladigan bo'lsak, 21,5 ming, albatta kelishamiz deb o'tilmoqda. Mana shu ekrandagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling. Plugimiz Lemke Europal 7 hisoblanadi. 4 plus o'zi 4 korpusli. Xashlarini ko'rib turibsiz. Zavodskoy plug. Ya'ni bu pluglarimiz Germaniyada tekshirib olingan deb o'tilmoqda. Svarka tegan joyi yo'q, ya'ni siniq joylari yo'q. Bu Germaniyada tekshirib olingan pluglar deb o'tilmoqda. Bu plugimiz 22 ming, albatta kami bor deb o'tilmoqda. Marhamat, ekrandagi raqamlarga bog'laning, barcha ma'lumotini oling do'stlar. Va nihoyat 9-chi plugimizga ham yetib keldik. Bundan keyin yana bitta plug bor. Bu plugimiz Europal 7 model hisoblanar ekan. 4 plus o'zi, ya'ni 4 korpusli, bitta korpus qo'ysangiz 5 korpus bo'ladi. Hozirgi holatda 4 talik. Silindrlarni ko'rib turibsiz, dozatorlari hammasi zavodskoy, xashlari. Buning hamma joyini tanishtirib chiqamiz. Bu plugimiz 23 ming kami bor. Mana shu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, batafsil ma'lumotini oling do'stlar. Hozir sizlarga 10-chi plugni ko'rsatgani ketyapman. 10-chi plugimiz 3 korpusli plug. Undan oldin kanalimiz uchun bitta dona like bosib qo'ysangiz, ya'ni video ostida qo'lcha bor, o'sha like-chani bosib qo'ysangiz, kanalimiz rivoji uchun eng katta hissa qo'shgan hisoblanasiz. Hozir esa 10-chi plugimiz yoniga yaqinlashib kelyapman. 2+1 sasi yana zo'r, lekin ana bu plugga masalan MTZ 90 kuchi bo'lsa, masalan 110, 1221 o'shalarga zo'r tushadi. Masalan bitta MTZ emas, boshqa traktorlarga ham tushuradi. Ot kuchiga qarab olaverasizlar. Narxi esa 12 ming, albatta kami bor. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha. Videomizni oxirigacha ko'rganlarga alohida rahmat aytaman. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying. Keyingi chiqadigan texnikalarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bizda sotiladigan texnikalar navbati bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Neva mashinamiz sotiladi. Bu mashinamizning manzili Xorazm viloyati Xeva tumani Prinxis qishlog'ida ekan. Prinxus qishlog'ida ekan. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 1981-yil ishlab chiqarilgan, PRSB bilan beriladi deb aytib o'tishgan. Kok texnika ham bor deb aytib o'tishgan. Yana bu texnikamizning motori 06 motor ekan. Yana bir motor qo'shib ham beramiz deb aytib o'tishgan. Narxini 45 million ozmas, kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 99888 510-7040 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Ana endi navbatdagi sotiladigan texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan pul topar texnikalardan biri MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi 3 kolsali. Bu texnikamizda ishlab chiqqan yili 1987-yil ishlab chiqarilgan. Motorlariga qara motor qo'yilgan deb aytib o'tishgan. Traktorga 100% garantiya. Kelsinlar, ko'rsinlar, zavod qilib haydab ko'rsinlar. Yoqmasa o'zimizda turadi, yoqsa olib ketadi deb aytib o'tishgan. Narxini 80 million so'm ozmas, kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Buxoro viloyatida ekan. Traktorda texnik holati o'ta a'lo darajada deb aytib o'tishgan. Balonlari 60-70% deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang.
Komentariyaga o'z izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Video roligimiz kengroq tarqalishi uchun bir donadan like bosib qo'ysangiz xursand bo'lardik. Telegram kanalimiz ham bor. Afisaniyaga kirsangiz, selkasini tashlab qo'yamiz. Telegram kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'ysangiz, texnikalaringizni reklama qilishingiz va texnika sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Har qanaqa sotiladigan texnikalar, mashinalar, uy-joylar, qanaqa sotiladigan narsalaringiz bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Mana endi sotiladigan texnikalar bilan birma-bir tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Herson Makka yoradigan apparatimiz sotiladi. Bu Herson apparatimizni manzili Samarqand viloyati Tayloq tumanida joylashgan. Bu apparatimizni narxini 9900 dan ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Qanaqa texnikalaringiz bo'lsa sotiladigan reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube'ga Olixga avtoinonozga reklama qilib beramiz. Ekrandagi reklama xizmati nomerlariga telefon qilishingiz mumkin. 90-450-48-35 raqamlariga. Sotiladigan texnikamiz ham mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Turitski selkamiz ham sotiladi. Yangi Germaniyada ishlab chiqarilgan bu texnikamizni ishlab chiqqan yil 2022-yil ishlab chiqarilgan, 2023-yil olingan erta bahor bir sezon ishlatilgan, 2 oy ishlatilgan. Buni narxini 95-97 million ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga yana telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Manzil Samarqand viloyati Tayloq tumanida. 90-606-05-88 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. O'ta ajoyib holatda turibdi, yangi holatda turibdi. Ekishlariga ham garantiya, bexato, juda chiroyli ekadigan apparat deb aytib o'tishgan. Video roliklarimiz kengroq tarqib, ragatka Makka yoradigan apparatimiz ham sotiladi. Jatkasini yangi qo'yganmiz deb aytib o'tishgan. Umuman xarajati yo'q, yangi holatda turibdi, ishlashiga garantiya deb aytib o'tishgan. Buni ham manzili Samarqand viloyati Tayloq tumanida o'sha akamizda ekan, buni ham sotamiz, pul zarurligi uchun sotishga majbur bo'lyapmiz deb aytib o'tishgan. Narxini 100 million so'mdan ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. 99-157-80-99 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Do'stlaringizga ham ulashing. Sotiladigan texnikalar bo'lsa, marhamat bizga murojaat qilishingiz mumkin. Videolarimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Telegram kanalimiz ham bor. Telegram kanalimizga ham o'tib a'zo bo'lib qo'ysangiz, sotiladigan texnikalar bilan birma-bir tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Herson Makka yoradigan apparatimiz sotiladi. Bu Herson apparatimizni manzili Samarqand viloyati Tayloq tumanida joylashgan. Bu apparatimizni narxini 9900 dan ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Qanaqa texnikalaringiz bo'lsa sotiladigan reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube'ga Olixga avtoinonozga reklama qilib beramiz. Ekrandagi reklama xizmati nomerlariga telefon qilishingiz mumkin. 90-450-48-35 raqamlariga. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 1987-yil ishlab chiqarilgan. Rollar gidravlika, kalitda zavod bo'ladi deb aytib o'tishgan. Balonlar o'rtacha holatda, dokumentlari joyida, hech qanaqa muammosi bo'lmaydi deb aytib o'tishgan. Manzilga keladigan bo'lsak, manzil Andijon viloyati Marhamat tumanida ekan. Narxi 30 million so'm ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Qo'shimcha agregatlari pirsibi bor, kilit vassasi bor. Ikkalasini qo'shib beramiz deb aytib o'tishgan. Mana shu rasmda ko'rib turgan narsalari bilan. Qolgan ma'lumotlarni ekrandagi raqamlardan olishingiz mumkin. 94-lik 002 07 90